Assalamu alaikum. Otasini, onasini doim ko'klarga ko'tarib yuruvchi bizning sevimlilarimiz, hamda bizning kuzatuvchilarimiz. Azizlar, bugun ikkinchi bora menga bir baxt nasib qilyapti. 5 ta farzandni ota-onalariga quvonchlashlik, yana qayta menga nasib qildi. Agar adashmasam, o'tgan gal otalarining shukrona kunlari kuni aynan mana shu xonadonga kelgan edim. Bugun Sherzod bey ekamiz, Dildoraxon singlimiz, Dilraboxon singlimiz musofirdagi bizni taklif qilgan Bunyod bey akam hamda Nafisxon singillarimiz bilan birgalikda onajonlar Manzuraxon onani shukrona kunlari bilan qutlab bu xonadonga keldik. O'tgan gal Said Akram otamizni shukrona kunlari kuni tashrif buyurgan edik, adashmasam. Bugun Urukzor ko'chasi 16-uy uydamiz, Namangan viloyati, Yangiqo'rg'on tumanining Iskovod qishlog'ida bugun chiroyli tabrik qilamiz. Avvalo bismillahirrohmanirrohim. Onam, onam,
rahmetim, mihrbanım. Bugün sizlarni qayta ko'rishlik, yana mana shunday quvonch ulashishlik nasib qilganligidan bog'oyatda xursandmiz. Bargal otasini, onasini suyib, erkalab, ko'ngillarini olishni xohlab yurgan farzandlar bilan o'rtada ko'prik bo'lsam ona. To'g'risi quvonaman, juda ham sevinaman. Kutganmidingiz, kutmaganmidingiz? Kutmadim, kunduzi bir tabriklashuvdim, ikkinchisi bo'ldi. Boshqacha? Ha, bu boshqacha. Ayni damda dunyodagi eng baxtli ona kim desam, nima deya olasiz? Menda. Siz necha yoshga o'xshadingiz? Bo'zi 18 yoshga keldi. Kulishlari chiroyli onamda bejizga o'g'lingiz aytmagan ekan, onajon. Tabassumning a'losi unda, butun olam ma'nosi unda. Dardlarimning davosi unda, kulishlari chiroyli onam. Asrat meni jonginasida, mehr oqar qonginasida. Kutib eshik yonginasida yo'llarimni ko'rsatib tutganim onam. Parvo qilmang zolim dunyoga, yaxshimisan deb mendek bir yomonga. Keldingmi deb men tomonga yurishlari chiroyli onam. Cennet genem gözelim hüşroy, Rayhan kıblik ifarı hüşroy. Kızım düşer bazen turpu oy, sürüşleri çıraylık onam, külüşleri çıraylık onam. Bana iş sözden hâması ona can. Hâması sizin yakış kuruçu Şerzat Bey ekemiz, Dildar Han apamız, Dilraba Han apamız, Bunyod Bey ekemiz, o buradaki bugün bizi taklif kılgen hem de Nafisaxon opalarimizning nomlaridan ham sizga ham otamga rahmat aytib mana shu hovli xonadonga keldik. Bugun siz uchun atagan go'zal sovg'amiz mana shu. Rahmat. Hech kim farzandingizdan sovg'ini qilsa loyihasi oladi xolos bunaqa gulni, bunaqa dizaynni, jannatim onam degan guldastani onajon qabul qolasizlar, berib qo'yinglar qizlar, beringlar. Bitta qarsa chop qo'yinglar sizlar qo'lingizga bo'lsin. Vay anacan. Bakın şimdi şu an. Davlatim otam cennetim onam degan bugün siz şükran günümüz için. Ben çok bu arayda ben farzanda güzel niyet çok kıladı da. Ota anasının duasını olgan farzan kız dua kılıp niyet kılıp duadan sonra evet sonra evet. Sonra genge Huda beredi deyip soraydı. Bugün sizler için ben şu güzel kâbetullahını yuvarıştı. Karşıda aylanıp örgüley can deseler canımla hem birey. Başımda kötere bursa hem ota canımla kaçılar gavbaray. Ona canımla kaçılar gavbaray. Mifrimde birey yürekler, kuludan yetekler, yetekler. Hasta kal bulsam da emekler, ota canımla kaçılar gavbaray. Ona canımla kaçılar gavbaray. Hayotning hammini yemasdan, bugun hech ertaga demasdan, sochida oqlari ko'paymasdan, otajonimni hajlarga oboray, onajonimni hajlarga oboray. Dunyoda yolg'iz bir ovunchim qolmasin yurakda o'kinchim. Allohim sendan bitta o'tinchim, onajonimni hajlarga oboray, otajonimni hajlarga oboray. Bunyod bergan degan qayta-qayta takrorlanadilar. Biz mana shunday darajaga kirishimizga siz borgan kun ko'radigan qo'llar bor dedi. Agar yonlarda bo'lganimda ana shu qo'llardan o'pib peshonamga ustab, sizni yaxshi ko'raman deb bag'rimga bosgan bo'lar edim. Siz borgan kun ko'radigan qo'llar bor. Biz uchun bolaligimizda shirin-shirin taomlarni tayyorlagan qo'llar. Biz uchun halol luqma terib ko'rgan qo'llar. Ana shu kun bir qo'llar bor, betob bo'lib yotganimizda boshimizni silab Allohdan bizga shifo so'ragan qo'llar. Ana shu kun borgan kuningiz bir qo'llar bor. Kiyimimiz yittilganda butlagan qo'llar bor. Bu qo'llarni qoqlar edim yuzlarga kirganda ham o'qib peshonamga ustab sizni yaxshi ko'raman deyishni degan so'zlarni aytdilar.
imkon bo'lsa bitta inimdan so'rang, ana shu men xohlagan niyatni, men xohlagan narsani bajarib qo'yishsin degan so'zini aytdilar. Bu yerda adashimizning qizlar bor, singillar bor. Qaysi qizing? Ana siz. Men mana kelin. Hamas kelin. Sizlar hamas. Dunyoga keltirgan qizlaringiz. Ana ko'taribdim. Siz singlim, a? Katta kim sizmi katta? Men siz. Opa, bugun jigaringiz yetmasligan narsa bor-da. Hayotda yaxshi ko'ramadigan so'zni targ'ib qildik, o'rgatdik farzandlarga. Bu so'zni aytishimiz qiyin bo'ladi-da. Ikkinchisini so'radik. Rozimisiz degan so'zni hech qachon so'ra olmaymiz. Nega sizlar ota-onani shunaqa yaxshi ko'rasizlar? Umr bo'yi bularni nozilik uchun harakat qilasizlar. Shuning uchun bu so'zni so'ra olmaymiz. Avval shu so'zni farzandlaringiz uchun sizdan so'ramoqchiman, ota-ona. Oq yuz, oq tilim farzandlaringizdan rozimisiz, otajon? Onajon? Albatta roziman. Hammalar yaxshi. Hammalar bir-biridan. Hech kimdan bizga yomon gap bermagan. Hamma rahmat deydi. Jannatim bora. Bugun mana shu roziman degan so'zingiz uchun singlim iltimos qilaman. Jigaringizni iltimos qilaman. Otamni qo'llaridan bitta o'pib ko'zingizga ustab sizni yaxshi ko'raman. Onamni qo'llaridan bitta o'pib ko'zingizga ustab sizni yaxshi ko'raman deb. Biz uchun akingiz uchun mana shu kabutulon topshirib shu amal bajarib qo'ying. Iltimos qilamiz. Maylimi? Kel. Kel. Kelsin. Mana shu kabutulon tog'a siz uchun qo'llardan o'pay tog'amni. Mashallah. Oting, oting. Tagini bilan, tagini, tagini. Shangi bachina. Onajon sansiz. Diyam bursamman. Anchaga o'xlab ketdim. Qinda bursamman. Baxtimizga mana shu bolalarimiz tenjini sog' bo'lsin. Bular sog' bo'lsa biz baxtlimiz doim. Qo'shqonlar bilan qo'sha qayrib, hammasi o'zidan ko'payib bolalarning baxtini ko'rsin. To'ylarim to'rida o'tiraylik. Mana shu singlimdan so'ragan narsamni o'lingiz aytishlardan oldin yosh ulug' bir ota 70 mi 75 ga kirgan ota bizni loyihani kuzatib olar ekanlar. Bir kun tanib qolib to'xtatib aytdilarki, nazar solib qarasam sizni ko'rsatuvingizni juda ham ko'plab inson tomosha qilar ekan. O'g'lim sizdan bir narsa iltimos qilmoqchiman. Bu amal arablarda bor, turklarda bor. Ular har kuni otasini onasini qo'lini o'padi. Biz o'zbek ham shu amalni qilishimiz kerak, lekin ko'pchilik xijolat qiladi. Keling shuni iltimos qiling, shuni siz farzandlar bilan yuz ochdi qilib shu narsani o'rgating deyishdi. Biz bir oydan beri, o'tgan yildan beri desak bo'ladi, bugun yangi yil. Farzandlar iltimos qilib so'raymiz. Birorta farzand hali rad etgani yo'q. Hech qachon rad etmadi. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin. Onajon, yuzga kirganingizda ham, otajon yuzga kirganingizda ham farzandlaringiz mana shunda bugun sizlar qanday bir boshqacha his-hayajon ulashgan bo'lishsa, ana shunda his-hayajon ulashib, qo'llaringizdan o'pib yurishsin. Bugun mana ana endi niyatlarni eshitsam bo'ladi hammadan. Har qancha niyat eshitsak, onajonim uchun kam. Chunki bunday onalar har qanday e'tiborga loyiq. Ota, birinchi sizni aytmoqchiman endi, kattasiz. Onangiz niyatlaringiz. Yani opa, hilalaringiz. Onajoningiz. Assalomu alaykum. Kechirasiz, sizlar hanuz xonadoningizga. Bizni shunchalik yig'ib qo'ygan, mana shunday qilib qo'ygan ota-onangiz. Ming rahmat deyman. Bizdan rozi bo'lishsin. Yaxshi yomon gapirgan bo'lsak rozi bo'lishsin. Erkaliklar rosa qilganmiz. Erkak yashirmamiz. Rosa ham ko'p erkak bo'lganmiz. Hali hech didamni ham urushmaganlar. Onam hali urushmaganlar. Ayniqsa bilam biz shuning erkak bo'lmasa kerak deydi chiqmaydi rosa erkakmiz hozir ham erkakmiz janjallar sog' bo'lsin yaxshilik kunlarimizda boshimizda bo'lsin akalalar ham duolar duo go'ylarimiz bo'lsin yaxshi kunlarimizda oldimizda bo'lishliklarini tilab qolamiz janjallari sog' bo'lsin Alloh sog' bo'lsin Opajon, bitta yaxshi ko'raman deb bitta farzandga qo'shing onamni. Yaxshi ko'raman. Ay jannatim onam, bizdan baraka toping. Aytadi bular, bombani yaxshi ko'raman.
Ana koşulayım ki sesi yaptı zaten. Ben şu yerden hatırladım. Ya çıkayla mı yok ya? Bayram mı diyor? O kadar niyetleriyle ona çoğun gibi. Roman dedem mi? Biz morin kattanız. Mikroban. Doğum şuna kadar mikroban. Ün kaynanamızla da. Mikroban kaynanasız. Bizde kaynanamız ona canımızsız. Biz uyda onamızla da birinci ona da yansak, bu da ikinci onamızla. Lekin onamızla da ben mikroban. Doğum. Şimdi bazı hafa kıyam durmaz. Şimdi de ne yapalımız. Sık içim. Akizi kumrok turi. Bugün gözlerde quvonç. Onajonimizga tug'ilgan kunlarida mana shunaqa shodiy onam kunlarida. Tilimiz onamiz yuziga kirsin deb noyim. Saqtimizga to'g'ri bo'lsin. Tug'ilgan kunlarida. Nohot ki sizga zo'r sovg'a bo'lgan ekan bu yigit-a. Ay malladiz. Adashmasa bu sinim kenja to'yingizlar. Kenja to'y qizingiz. Sinim mana shu hammadan ko'ra ko'proq yaxshi ko'radigan siz bo'lsangiz kerak. Kenja qizg'onadida hammadan ota-onalar. Erka to'y bo'ladi. Hozir akamga qo'ng'iroq qilamiz. Kepaktir. Hayır, sonra yol durduğuna bir şey. Allah razı olsun. Hadi umre seferlerde borçunuz olsun. Allah razı olsun. Sizni yaxshi ko'raman deb onam bitta kuchukni yemasa. Ay onajon. Sizni ko'rgan har bir ona hozir o'rningizni keladi. Mehr bergan inson albatta mehr oladi-ku onajon. Bolam olayapsizlarmi? Hozir musofirlarga bitta telefon qilamiz. Agar bolani olsak, akalarimizni ham niyatlar deysamiz. Sinim, siz ham niyat ishlab keling. Kartani beraman. Telefon. Kartani berangiz. Yo'q, edi. Bobojon, jonni meni yaxshi ko'raman, hamma meni. Hammadan ham sizga. Hozir qiziqib ketdim-da, shu katta namirangiz bor ekan onajon. Bugun 50 dan o'tdingizmi yoki 50 ni oraladingizmi? 60 ga qarab ketib turibman. 60. Nohotki. Ko'rsangiz ona, hech qachon ko'rsangiz, balon olasiz. Qaratmaganingizda. Sizlar yaxshida, o'shani qaratdingiz. Sizlardan ham ko'ra kim yaxshi bilasizlar? Qanday yaxshilar. Salom yaxshilar. Yaxshilik mehribonlar. Hamlaga erkin edi. Har qancha mehr so'zini eshitgan, chiroyli e'tibor ko'rgan inson nafaqat ayol kishi. Har qanday erkak kishi yoshoradi-da, sog'on asrab avaylaylar. Shuning uchun otam o'zlar ham yoshi ulug' o'xshamaydi, ko'rasiz. Ikkalalar ham yaxshisizlar. Mana bu narsa Eman turibdilar. Akalar assalomu alaykum. Qanisizlar endi qayerga? Ma onam o'g'illari mana. Tayyormisizlar? Niyatlaringizlar? Yaxshimi sog'lom? Sen yaxshi. Kimda qolma? Rahmat o'g'lim, tinchlik sog'olsin. Rahmat, jaxtimizga sizlar ham sog'lomsizlar. Alloh panohida asrasin. Aka, sizlarni yaxshi ko'ramiz deb aytdinglar endi. Zam yaxshi ko'ramiz, nima mayli. Yana kim bor musofirchilikda? Qayerdalar ular? O'tirishdilar, mayli, bezovta qilmaymiz. Bugun hamma farzandlaringiz nomlaridan qutlagan kelganmiz. Mana shu farzandlaringizni qilgan niyatlari bu. Bu ham katta bir niyat. Chiq. Nima qilishni ko'rayapman? Qilingchi, o'tirishda bo'lsalar bir bezovta qilaylik. Yonlardagi zo'rat ba'zi bir insonlar
e'tibor kiritib o'zimizga boshqacha bir ibrat olsa, negaki besh qo'l baravar demaydi. Hamma farzand ham sizlarning farzandlaringiz kabi ota-onasini e'zozlab ko'kka ko'tarmaydi. Onajon, ming afsuski, mana shu loyiha jarayonida ba'zi-ba'zi pinxona mana o'zim milichkam yozishyapti. So'rang-chi, qanday farzandlar ekan ota-onasini shunday ardoqlaydigan. So'rang-chi, qanday ona ekan farzandiga mana shunday mehr bergan ekan. Ayıbını kimden kıdırışı bilmeyemem. Özümden mi, farzandımdan mı? Lekigin babasından itibar görüyor, onalarını görüp yığlay yığlay, davranıyorum, hoş bir tepki yani, haberlerimi okuyayım ben onu canım. Sıla, hakikaten böyle sorduğum dünyada en baktığı ona kim desem, ben de İngiliz kim onu canım? Nasıl itibarlıyım onlarım? Bunlar uzun olsun. Ayıbını onu gör. Mihat vergen insan, Allah'ta mihat falan. Ama onu da dolandık. Ana şuna oradan haberlerim verir miyim bunu herhalde? Verir miyim? Kirmesin, asana bileksin. Abi. Şerzat Bey, assalamu aleyküm. Alo. Oy. Yaxşı mısın ki? Onun canı niyetleriyiz, biz tarifke muhurlayanmız. Ama pencereni sağlısı, onanın yüzüge kürsülle, buna kıyosunun kupunu kürsülle. Otağımızla buna uzak umur. Yaxşı, çiroyli onam, hozirgidan hayot kechirishsin. Uzun. Sizni ana yaxshi ko'rsatdi. Buni yaxshi bilaman, ha? Qiling. Ismlar nima? 5 kishisizlar. Samarqandda yashaydigan bitta qizim bor. Samarqandga uzatgansiz? Yo'q, kuyov ishlaydi. Ha, voyenniy bergansiz. Ha, tushunaman, tushunaman. Juda ham sog'intirar ekanlar qizingiz sizni. Bir yilda bir marta kelishadi. Bir yilda bir marta ko'rsasiz, lekin har kuni ko'rishib gaplashib turasiz. Opa, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Onamni mehribon qizlari. Onajonga niyatlaringiz? Onajonim, tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Rahmat, rahmat. Aqlingizga sog' bo'ling. Rahmat. Uzoq umr ko'ring, dadamlar bilan xojonda hojatda bo'lib yuringlar. Rahmat. Sog' bo'ling, baxtimizga bo'lolmadim, abi. Yo'q, hayli. Sog' bo'lsanglar bo'ldi, qayda bo'lsanglar. Opa, bitta yaxshi ko'raman deb ayting. Sizni yaxshi ko'raman. Rahmat. Opa, bir gap aytaymi? Bir qizlar xafa bo'lmaysizlar. Tog'am ko'proq mana shu qizni yaxshi ko'rasiz shekilliga. Ha? To'g'ri topdimmi? Ko'proq yaxshi ko'rar ekansiz shu qizingizni. Asaldaymi? Negaki ko'zlariga yosh keldi-da, e'tibor qaratinglar-da gapirganlarda. Sizlamatmayli, asaldaymi? Umringizdan baraka toping. Doim otangizni 100 yoshlarda ham erkatoy qizlari bo'lib yuringlar. Umringizdan baraka toping. Onajon, quvondingizmi? Albatta. Xursandmisiz? Xursandman. Bugun sizning mehribonlaringiz bilan o'rtangizda kichkinagina ko'plik bo'lganligimdan, yana qayta mana shu xonadonga kelib sizga quvonchlashganligimdan xursandman. Shukrona kunlaringizga muborak bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'lsin. Amin. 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 Allohu akbar. Siz uchun zo'r sovg'a olib keldim. Qo'llan. Mana sovg'a sizga yoqdimi? To'p olib kelishim kerakmidi? Qo'ydik buni. Mana, rahmat.